salom aziz bolajonlar bugungi dars mashg'ulotimizga tayyormisiz unday bo'lsa boshlaymiz 1 sinf matematika darsi mavzu tarkibli masalalarni yechish bugun bolajonlar biz siz bilan tarkibli masalalarni yechish haqida yo'llarni va usullarni o'rganamiz keling undan avval avvalgi darsda berilgan uyga vazifani birgalikda tekshiramiz 11 misol siz bu misolda darchalar o'rniga kerakli sonni yozib tenglik to'g'ri bo'lishini tasdiqlashingiz kerak edi o'ylaymanki topshiriqni siz a'lo darajada bajardingiz unday bo'lsa ekrandan tekshirib oling 20 bilan 8 ning yig'indisi 28 ga teng 28 bilan sakkizning ayirmasi yigirmaga teng ellik to'qqiz bilan to'qqizning ayirmasi ellikka teng 50 bilan to'qqizning yig'indisi ellik to'qqizga teng 80 bilan 8 sakkizning yig'indisi to'g'ri aziz bolajonlar sakson sakkizga teng sakson sakkiz bilan sakkizning ayirmasi esa saksonga teng mana aziz bolajonlar sizlar bilan uyga vazifani birgalikda tekshirib oldik biz sizlar bilan avvalgi darslarda tarkibli masalalar haqida to'xtalib o'tgan edik tarkibli masalalar bir necha sodda masalalardan tuzilgan bo'lardi va ular 2 va undan ortiq amallar bilan yechilar edi bugun ham bu mavzuyimizni siz bilan birgalikda yanada mustahkamlaymiz 12 ikkinchi misol bir ustunga sonlar yig'indisini ikkinchi ustunga esa sonlar ayirmasini yozing va ularni qiymatini toping sizning darsligingizda quyidagi misollar aralash tarzida berilgan edi sizning vazifangiz ularni bir ustunga faqat ayirmalarni ikkinchi ustunda yig'indi ko'rinishdagi misollarni yozish edi aziz bolajonlar bu misolni birinchi namunasini men sizga yozib ko'rsatdim qolganlarini o'zingiz kattalar yordamida bajarishga harakat qiling tarkibli masalalar haqida to'xtalib o'tdik aziz bolajonlar keling endi ular haqidagi misollarni ham ko'rib o'tamiz tarkibli masalalar bilasiz bir sodda masalaga ikkita teskari masala ham tuzish mumkin misol uchun olma 10 kg. pomidor esa 15 kg. mana bu masalaga biz ikkita o'zaro teskari masala tuzamiz olma pomidordan necha kilogram kam pomidor esa olmadan necha kilogram ko'p Buna natijasini bilish uchun to'g'ri topdingiz aziz bolajonlar pomidorning qiymatini olmaning qiymatidan ayiramiz natijada 15 bilan 10 ning ayirmasi 5 ga teng demak olma pomidordan 5 kg kam pomidor esa olmadan 5 kg ko'p ekan mana aziz bolajonlar siz ushbu misolda ham tarkibli masalalarning bir ko'rinishini ko'rib o'tdingiz ana endi darsligingizdagi 17 masalaga diqqatingizni qarating va masala shartini birgalikda kuzatib boring bir, borin. bir to'pda 47 metr gazlama bor edi bolalarga ko'ylak tikish uchun 17 metr kattalarga ko'ylak tikish uchun esa 10 metr gazlama qirqib olindi savol to'pda necha -e metr gazlama qoldi mana aziz bolajonlar sizlar bilan quyidagi masalani sharti bilan tanishdik demak gazlamalar to'pini barchangiz tasavvur qildingiz qildingiza barakalla ko'ylak tikish uchun albatta gazlama kerak bo'ladi ular to'pta bo'ladi mana shunday gazlamalar to'pida 47 yetti metr mato bor ekan ularga ko'ylak tikish uchun tikuvchilarimiz bolalar ko'ylaklari uchun o'n yetti metr qirqib olishibdi kattalar ko'ylagini tikish uchun esa o'n metr gazlamani qirqib olishdi sizning vazifangiz ushbu masalada to'pda necha metr gazlama qolganligini aniqlash barakalla ziyrak bolajonlar keling endi qisqa shartimizni masalani birgalikda ko'rib chiqamiz masalaning qisqa sharti bor edi 47 metr gazlama qirqib olindi bizda ikkita bolalar ko'ylagi va kattalar ko'ylagi uchun qirqib olindi 17 metr va 10 metr qoldi noma'lum metr bu masalani yechishda quyidagi usullardan foydalanamiz qirqib olingan bolalar va kattalar uchun qirqib olingan sonlarni birgalikda yig'indisini topamiz 17 bilan 10 ning yig'indisi 27 ga teng 27 jami qirqib olingan gazlamalar va ikkinchi amalimiz 47 bu bo'lgan gazlamalardagi uzunlik soni edi 47 bilan 27 ning ayirmasi 20 ga teng 20 bu yerda aziz bolajonlar qolgan gazlama demak aziz bolajonlar siz bu masalani ifoda ko'rinishida ham yechsangiz bo'ladi mana bunday ifoda ko'rinishda aks etadi 47 yetti ayru qavs ichida 17 bilan 10 ning yig'indisi va natija 47 bilan 27 ning ayirmasi 20 ga teng mana bu ikki usulda ham javob bir xil chiqdi ana endi javobga e'tibor beramiz op javob to'pda 20 metr gazlama qoldi endi darsligingizdagi 13 misolga diqqat qiling 13 uchinchi misol o'ylab top deb nomlanadi sizga doiralar ichida misollar berilgan siz ularni natijasini mana bu kataklardagi sonlarga topishingiz kerak bo'ladi birinchi misolimizga diqqat qiling yigirma bilan o'n to'rtning yig'indisi nechaga teng aziz bolajonlar to'g'ri o'ttiz to'rt o'ttiz to'rt javobini aniqlang keyingi misolimiz 58 bilan 40 ning ayirmasi 97 bilan 7 ning ayirmasi 60 bilan 12 ning yig'indisi va 37 bilan 15 ning ayirmasi o'ylaymanki bu misolni o'zingiz mustaqil tarzda daftaringizga yozdingiz va kattalar yordamida yechishga harakat qiling aziz bolajonlar keling siz bilan bosh qotirma o'yinini o'ynasak hozir sizlarga ekranda turli xil rangdagi misollar va shu bilan birgalikda harflar chiqadi sizning vazifangiz shu misollarni yechib kalit so'zni topishingiz kerak bo'ladi marhamat birgalikda yechamiz sariq rangdagi misolga e'tibor bering 30 bilan 7 ning natijasi nechiga teng to'g'ri 37. keyingi misolimiz qizil rangda va a harfi 14 bilan 4 ning ayirmasi barakalla 10 ga teng keyingi misolimiz 71 bilan 6 ning yig'indisi to'g'ri aziz bolajonlar yetmish yettiga teng diqqat qiling keyingi misolimiz to'qqiz bilan to'rtning ayirmasi ofarin to'g'ri topdingiz natijasi besh keyingi misolimiz qirq uch bilan yettining yig'indisi o'ylab ko'ring nechiga teng to'g'ri natija ellikka teng o'ttiz olti bilan to'rtning yig'indisichi barakalla bu qirqqa teng keyingi misolimiz ellik to'rt va oltining yig'indisi oltmishga teng mana aziz bolajonlar biz sizlar bilan berilgan barcha misollarni yechdik ana endi vazifamiz quyidagi ranglarda berilgan misollardagi harflarni ketma ket joylashtirish shundagina biz siz bilan kalit so'zni topgan bo'lamiz tayyormisiz unda boshladik birinchi misolimizdagi havorang kataklarda ellik natija edi va biz k harfini qo'lga kiritdik keyingi rangimiz qizil ekan qizil rangdagi misollardan biz a harfini qo'lga kiritdik sariq rangdagi misollarning javobidan esa m harfi siyohrang rangdagi harfdan esa k harfini qo'lga kiritdik va pushti rangdagi misollardan esa l harfini qo'lga kiritdik jigarrang rangdagi sonlardan jigarrang rangdagi misoldan esa a harfini qo'lga kiritdik va so'nggi yashil rangdagi misollardan esa uning natijasidan yana k harfini qo'lga kiritdik mana aziz bolajonlar qarangchi e'tibor bering qanday so'z hosil bo'ldi to'g'ri kamalak so'zi hosil bo'ldi va barchamiz bilamizki bahor faslida yomg'irdan keyin quyosh charaqlab chiqsa kamalak ko'rinadi uyga vazifa aziz bolajonlar e siz darslikdagi 16 on oltinchi misolga e'tibor bering bu yerda siz misollarni taqqoslashingiz kerak taqqoslashda biz albatta katta kichik teng belgilaridan foydalanamiz sizga yordam tariqasida quyidagi ikkita misolni namuna tariqasida ko'rsataman 20 blan, nin, Tohri, yigirma bilan to'qqizning yig'indisi nechiga teng to'g'ri yigirma to'qqiz endi e'tibor bering toq yigirma to'qqiz kattami o'ttizmi bu yerga qanday belgi qo'yiladi to'g'ri endi ifodani birgalikda o'qiymiz yigirma to'qqiz kichik o'ttizdan keyingi misolimiz qirq besh bilan beshning ayirmasini toping to'g'ri bolajonlar buning natijasi qirq hisoblanadi qirq teng qirqka qolgan misollarni esa siz o'zingiz mustaqil ravishda yechishga harakat qiling aziz bolajonlar mana shuning bilan bugungi dars mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi xayr salomat bo'ling